Agar siz kimdir ishonmasa, siz uni hadeb ishontirishga harakat qilmang. Chunki ishongisi kelmayaptimi, ishonmasin. Sizga maslahatim shu videoni oxirigacha ko'rib, o'zingiz xulosangizni chiqarib oling. Timsohini. Yo'q, bu tunjam. Timsoh deyapman, qara. Ana. Ana, tunjam. Timsoh deyapman. Hozir ko'rs, ana, qara. Tunja. Timsoh bu, timsoh. Ana, qara. Hozir ko'rasan. Voyda! Timsoh ekan. Tonkayu bu.